Notiq dedi: "Taqdir shul, bu jahoniy iroda, tillar yo'qolur butkul, bir til qolur dunyoda." Ey voiz, pastga tushgin, bu gap chiqdi qayerdan? Navoiy bilan Pushkin turib keldi qabrdan. Kim darg'azab, kim hayron, chiqib keldilar qator: Dante, Sheller va Bayron, Firdavsiy, Balzak, Tagor. Va'zingni qo'y, birodar, sen aytganing bo'lmaydi. Barcha dedi barobar, ona tilim o'lmaydi. Ey, bu qanday aqida, qo'lida tabarruk jom, go'zal forsiy haqida ruboiy aytdi Hayyom. Ehtirosli otash dil Beranje berdi nolon. Nahotki farangi til yo'qolgusi bir zamon? Neruda, Lorka turdi Sarvantesning yoniga, kim qasd etib tig' urdi ona tilim joniga? Fuzuliy yondi Ozar, tili guldek so'lmaydi, barcha dedi barobar, ona tilim o'lmaydi. Kamalakdek rango-rang bo'lsin deb san'at tillar, asrlarcha qildik jang, armon qildik ming yillar. Beqadr bo'lsa nahot tillardagi halovat, yo'qoldi bu kun nahot qabrlardagi halovat. Faust yondi gurillab, xamsa o'tga tutashdi, bir sado jahon bo'ylab taraldi, tog'lar oshdi. Bu sado yangrar hamon, sira ado bo'lmaydi, olam aytar hech qachon, ona tilim o'lmaydi.